Zarafshon nomer 1 kanali. Savol beramiz, topgan odamga 200 ming so'm bor. Qani ketdik. Assalomu alaykum. E borshoqqa пошёл. Singlim, mana qarang. Noto'g'ri tushunmang. Telefon qilaman. Noto'g'ri tushunmang. Savol beramiz, topsangiz 200 ming so'm pul bor. 200 ming. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Asabiylashib ketib qoldim. Qarang, savol. 5 ta mushuk 5 ta sichqonni 5 daqiqada tutsa, bitta mushuk bitta sichqonni necha daqiqada tutadi? 1 daqiqada. Yo, topolmadingiz. Necha daqiqada? Ha, bilmasam. Manga o'ylash uchun vaqt bering. Zarafshon nomer 1 kanalida nomerim turibdi. Shunga telefon qilsangiz bo'ladi. A few moments later. Alo. Assalomu alaykum. Parkdagi qizman. Ha, tanidim. Ha, singlim, tanidim, ha. Savolingiz javobini topdim. 2 daqiqada. Yo'q, bu javob noto'g'ri. Topolmadingiz. E necha daqiqada? Mayli, o'ylab ko'rib javobini aytaman yana. Telefon qilaman. Aha, mayli, sog' bo'ling. Bezor qildi ko'p. Yo, bismillah. Kimni bu? Alo. Man parkdagi qizman. Savolingiz javobini topgandim. 3 daqiqada bo'lsa kerak. Yo'q, singlim, topolmadingiz, topolmadingiz. Yanami? Xo'p, man yana bir o'ylab ko'ray, telefon qilaman. Mayli. Alo. Aka, savol javobini endi topdim. Uxlamayotgandingizmi o'zi? 4 daqiqada bo'larkan. Topdimmi endi? Ha, topdingiz, topdingiz, topding. Karta nomeringni tashla, 200 ming tashlab yuboray, bezor qiling, tinchlik bormi, yo'qmi?